Aziz do'stlar, siz bilgan va ishonch bildirgan Umbem klinikasi endi sizga yanada yaqinroq. Biz yangi filialimizni ochdik. Shu sabab yangi klinikamizda turli xil xizmatlar uchun 20% gacha chegirmalar taqdim etamiz. Marhamat, klinikamizga kelib, o'zingiz va yaqinlaringiz sog'lig'iga g'amxo'rlik qiling. Bizning yuqori malakali shifokorlarimiz quyidagi sohalarda xizmat ko'rsatishadi: stomatologiya, ginekologiya, terapiya, lor, jarrohlik, pediatriya, urologiya, UZI va boshqa yo'nalishlar. 5000 dan ortiq turdagi laboratoriya tahlillari olinadi hamda eng yuqori sterilizatsiya darajasi o'tkaziladi. Bizning manzil Moskva shahri, VDNX metro bekati, Kondratyuk ko'chasi 2. Telefon raqamimiz 8 925 103 22 55. Mutaxassis ko'rigiga oldindan yozilishni unutmang. Umbem klinikasi. Biz sizning sog'lig'ingiz uchun qayg'uramiz. Agar shu hafta urushni to'xtatish bo'yicha hech qanday siljish bo'lmasa, Yevroittifoq Rossiyaga qarshi sanksiyalarni kuchaytiradi, dedi Germaniya kansleri. Agar Putin shu haftada o't ochishni to'xtatish va muzokarani boshlashga rozilik bermasa, sanksiyalarni sezilarli miqdorda kuchaytirish ustida Yevropa ittifoqi darajasida birgalikda ishlaymiz, dedi Friedrich Merz. Putin bilan uchrashish uchun hamma narsaga tayyorman, dedi Zelenskiy. Men Donald Trampga buni bir necha bor ta'kidlaganman. Men Putin urushning tugashini xohlamasligiga, o't ochishni to'xtatishga, hech qanday muzokara o'tkazilishini istamasligiga ishonaman. Putin men bilan muzokara qilishdan qo'rqadi. Mendan boshqa hech kim Putin bilan muzokara qila olmaydi. Bu mening vazifam. Men o'zimga hech narsani taqiqlamadim. 15-may kuni Anqarada Erdo'g'on bilan uchrashaman. Putin bilan uchrashishni intiqlik bilan kutamiz. Agar Putin Anqaraga uchishga tayyor bo'lmasa, Erdo'g'on bilan men Istanbulga uchamiz. Biz Trampni Istanbuldagi uchrashuvga taklif qildik, dedi Ukraina rahbari. Uzr so'rashning o'zi yetarli emas, dedi Vladimir Putin. Rossiyaga qaytishni istayotgan g'arb kompaniyalarining har biri haqida yaxshilab o'ylab ko'rish kerak. Kecha biz haqimizda yomon gapirib, Ukrainaga moddiy yordam berganlar bugun bizdan uzr so'rashi mumkin, lekin buning o'zi yetarli emas, dedi Rossiya rahbari. Xulosa qilib aytganda, yaxshilab o'ylab ko'rib, biz uchun foydali bo'lgan kompaniyalarni qaytarishimiz kerak. Boshqalarni qaytarmaslik uchun ming bir sabab o'ylab topish mumkin, dedi Putin. Shu bilan birga, Rossiyadan ketishni istamagan, g'arb bosim ostida majburan bozorni tark etgan kompaniyalarga nisbatan odamgarchilik bilan munosabatda bo'lishni ham unutmaslik kerak, dedi Vladimir Putin. Zelenskiy Istanbulda faqat Putin bilan uchrashish niyatida. Rossiyaning boshqa hech bir vakili bilan muzokara bo'lmaydi, dedi Mikhail Podolyak. Ukraina prezidenti ofisi rahbari maslahatchisiga ko'ra, Kiyev quyi darajadagi muzokaralarni foydasiz deb hisoblaydi. Chunki hatto Rossiya vazirlari ham asosiy masalani muhokama qilish yoki qaror qabul qilish vakolatiga ega emas. Moskva Istanbuldagi muzokaraga tayyorgarlik ko'rmoqda, dedi Rossiya rahbarining matbuot kotibi. Dmitriy Peskovning ma'lum qilishicha, Rossiya Istanbulda bo'lib o'tadigan muzokaraga tayyorgarlik ko'rmoqda. Peskov bu boradagi boshqa savollarga javob bermadi. Biz bu haqida hozircha boshqa izoh bermoqchi emasmiz, dedi Kreml vakili. Donald Tramp Rossiya va Ukraina vakillarining Istanbulda o'tkazadigan muzokarasidan anchayin yaxshi natija kutayotganini aytdi. Prezidentning so'zlariga ko'ra, davlat kotibi Marko Rubio va Qo'shma Shtatlarning boshqa vakillari ham Ukraina bo'yicha muzokarada ishtirok etish uchun Turkiyaga borishadi. AQSh Suriyaning yangi hukumati mamlakatni barqarorlashtirishga va tinchlik olib kelishga umid qilmoqda. Suriyaga imkoniyat berish uchun bu davlatga qarshi sanksiyalarni bekor qilishni rejalashtiryapman. Bu qarorga Turkiya rahbari va Saudiya Arabistoni valiahd shahzodasi bilan muzokaradan so'ng keldim. Agar Tehron AQSh bilan yadroviy kelishuvdan chiqsa, Eron inqiroz holatiga tushadi va mamlakat neftini yetkazib berish to'xtatib qo'yiladi. Eron Yaqin Sharq mintaqasidagi bir qancha davlatlarga tasavvur qilib bo'lmaydigan azob-uqubatlar yetkazmoqda, dedi Donald Trump. Turkiya NATOning ishonchli sherigi Mark Rutte Anqarada Turkiya rahbari Rajab Toyyib Erdo'g'on va NATO bosh kotibi Mark Rutte uchrashdi. U Turkiyani ishonchli va samarali ittifoqchi deb atadi. Tomonlar iyundagi Haga sammitiga tayyorgarlik, Ukrainadagi vaziyat
va terrorizmga qarshi kurashni muhokama qildi. Erdo'g'an Turkiya NATO qudratini mustahkamlashda davom etishini va Kosovodagi qo'mondonlikni yana zimmasiga olishini ma'lum qildi. Ukrainada o't ochishni to'xtatish tinchlik muzokarasini boshlash uchun kerak bo'lgan shart-sharoitlarni yaratadi. Bu imkoniyatni qo'ldan boy berib bo'lmaydi, dedi Turkiya rahbari Rajab Toyyib Erdo'g'an. Yevropa urush tugagandan keyin ham Rossiya energetika resurslarini sotib olmasligini bildirdi. Biz Rossiyaning energiya resurslarini hozir ham, kelajakda ham istamaymiz. Hatto sulh shartnomasi tuzilgandan keyin ham, dedi Yevropa Ittifoqining energetika bo'yicha komissari. Yevroittifoq Rossiyadan neft va gaz importini qayta tiklash niyatida emasligini qat'iy bildirmoqda.